Birodarlar, otalik, onalik katta mas'uliyat. Ota yoki ona farzandini saodati bilan saodatli bo'ladi. Farzandini shaqovati bilan shaqovatli bo'ladi. Kishi farzandiga zo'r tarbiya berib turib, shu sababli jannatga kirib ketishi mumkin. Shuning uchun birodarlar, diqqat qilinglar. Yelkamizdagi mas'uliyat og'ir, qiyomatda javob beramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu so'z til haqida gapirilar aytilgan hadislarda shunday marhamat qiladi Mu'ozim ibn Jabaldan katta hadis. Mu'ozim ibn Jabal payg'ambarimizga aytdiki: "Ya Rasululloh, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-jannata va yub'iduni minan nar." Menga shunday bir amalni aytingki, u meni jannatga kiritib, do'zaxdan uzoqlashtirsin dedi. Bitta amalni ayting, jannatga yaqinlashtirsin, do'zaxdan uzoqlashtirsin. Qol laqad sa'alta aziman. Sen ulkan narsa haqida so'rading. Lekin Alloh oson qilgan kishiga bu ish oson bo'ladi. Allohga shirk keltirmaysan, namoz o'qiysan, roza tutasan, haj qilasan, 8 ta amalni sanadi. So'ngra aytdilarki, mana shularda hammasini o'zida jamlagan bitta amalni aytaymi dedi. Eng shariatda qiyin bo'lgan, eng muhim bo'lgan 8 ta amalni sanab turib, endi shularga barobar bo'ladigan bitta amalni aytaymi dedi. Ha dedi. Mana buni tiygin deb payg'ambarimiz tilini ushladi. Inson tilini tiysa, mana shu 8 ta amalni qilganda savobiga bo'ladi. Ya Rasululloh, ha nima? Biz gapirgan gaplarimizga ham javobgar bo'lamizmi hali dedi. Rasululloh aytdilar: "Sakilatga ummuk. Seni yo'qlab onang yig'lasin. Axir odamlarning yuzlari bilan do'zoxga qulatadigan narsa tillarining hosilasi, tillarining mevasi emasmi?" dedi. Imom Tirmiziyda. Shuning uchun musulmon odamni tilidan chiqayotgan so'zi birodarlar, osmon suvidan pokizaroq bo'ladi. Kalom, so'z o'zi yaxshi bo'ladi yoki yomon amal bo'ladi. Musulmon odamda hazilida ham yolg'on bo'lmaydi. Hazilida ham ozor aziyat bo'lmaydi. Shuning odamlar bor, nima desang, er xotin o'rtasida bo'ladigan xos muammoga buraveradi gapingni. Nima desang, o'sha to'shakka buraveradi. Yana buni bunaqa bir hazilga doim xaridorlar tayyor turadi. Kulaveradi. Nima desang, o'sha tomonga buradi. Shuni hazilga hech kim kulmay qo'ysa, qaytib shu gapni gapirmay qo'yadi. Shuning uchun birodarlar, tilimizdan chiqayotgan so'zlarga hushyor bo'laylik, chunki farzandlarimiz siz bilan bizdan o'rganadi. Yaxshilikni ham, yomonlikni ham. Alloh subhanahu va taolo